Assalomu alaykum. Kechagi kun voqealari odatdagidek kundalik xabarnomamizda. Isroillik harbiylar Livan janubida quruqlikdagi janglarni olib boryapti va bir vaqtning o'zida bir necha hududda Hizbulloh guruhiga qarshi amaliyotlar o'tkazmoqda. Isroil mudofa armiyasi janglarda 8 nafar harbiysi halok bo'lib, ya'ni 7 nafar harbiysi yaralanganini ma'lum qilgan. Ayrim ma'lumotlarga ko'ra, o'lganlar va yaradorlar soni 30 dan oshadi. Chegaraga yangi kuchlar yuborilmoqda. Kommandos kuchlari, jumladan Egoz bo'linmasi askarlari Hizbullohning jangovar tuzilmasini aniqladi va yakson qildi. Quruqlik qo'shini Isroil harbiy havo kuchlari bilan hamkorlikda aniq yo'naltirilgan o'qdorlar hamda yaqin masofadagi janglar orqali terrorchilarni yo'q qilib, terrorchilik infratuzilmalarini yakson qildi deyilgan armiya bayonotida. Bundan tashqari oldinroq berilgan aviazarbalar oqibatida 150 dan ortiq terrorchilik infratuzilmasi obyektlari yo'q qilingani ma'lum qilingan. Livan armiyasining ijtimoiy tarmoqlarida joylashtirilgan xabarda aytilishicha, Isroil qo'shini Livan janubida taxminan 400 metr masofada kirib borib, Isroil va okupatsiya qilingan Jolan tepaliklari hududini Livandan ajratib turuvchi BMT tomonidan nazorat qilinadigan havorang chiziqni buzib o'tgan. Hizbulloh vakili Livan janubida Isroil mudofa armiyasi bilan bugungi to'qnashuvlar urushning birinchi bosqichining bir qismi bo'lganini aytgan. Bizning kuchlarimiz va qarshilik harakati jangchilari dushmandan himoyalanishga to'la tayyor degan Hizbulloh vakili Muhammad Afif. Hizbulloh ham o'z jangchilari Livan janubidagi Yarun qishlog'ini o'rab olishga harakat qilgan Isroillik harbiylarning bir qismini yo'q qilganini tasdiqlagan. Xabarda aytilishicha, mahalliy vaqt bilan chamasi tush paytida Hizbulloh jangchilari portlovchi qurilmani harakatga keltirgan va bundan Isroillik harbiy xizmatchilar jabrlangan. Isroil Livanga qo'shimcha qo'shin kiritishi shuni anglatadiki, Isroil Hizbullohga qarshi cheklangan amaliyotlar doirasidan chiqishi mumkin. Isroil o'zi terrorchi deya atayotgan Livanga qo'shimcha qo'shin kiritishi shuni anglatadiki, terrorchi Isroil Hizbullohga qarshi cheklangan amaliyotlar doirasidan chiqishi mumkin. Antonio Guterrish Isroilda persona non grata deb e'lon qilindi. U Eronning Isroilga qilgan hujumini qoralamaganlikda ayblandi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi Antonio Guterrish Isroilda persona non grata deb e'lon qilindi va mamlakatga kirishi taqiqlandi. Bu haqda Isroil Tashqi ishlar vaziri Israel Katz ma'lum qildi. Dunyodagi deyarli har bir davlat qilganidek Eronning Isroilga qilgan jirkanch hujumini so'zsiz qoralay olmasa, Isroil tuprog'iga qadam qo'yishga loyiq emas. U Isroilga qarshi bosh qotib, u terrorchilar, zo'ravonlar va qotillarni qo'llab-quvvatlaydi deb Israel Katzning so'zlarini keltirdi Haaretz nashri. Katzning so'zlariga ko'ra, Guterrish haligacha Hamasning 2023 yil 7 oktyabrda Isroilga uyushtirgan hujumini qoralamagan va uni terrorchi tashkilot deb e'lon qilishga urinmagan. Bir kun oldin Eron Isroilga raketa hujumini uyushtirgandan so'ng, Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi X ijtimoiy tarmog'ida Yaqin Sharqdagi mojaroning tobora keskinlashuvini qoralayman. Bunga barham berish kerak. O't ochish mutlaqo to'xtatilishi lozim deb yozdi. Biroq na Eron va na Isroilni eslatib o'tdi. Rossiya Davlat Dumasiga migratsiyaga oid 5 qonun loyihasi kiritildi. Ular qatorida noqonuniy migratsiyani tashkil etganlik uchun jazoni kuchaytirish haqidagisi ham bor. Shuningdek, deputatlar yana 2 tashabbusni ma'qulladilar. Xo'sh, aynan nimani o'zgartirish taklif qilinmoqda? 1 oktyabr kuni Rossiya parlamenti quyi palatasiga migratsiya siyosatiga oid 5 qonun loyihasidan iborat paket kiritildi. Qonun loyihalaridan biriga ko'ra, har qanday huquq buzarlik uchun jazoni og'irlashtiradigan holatlar ko'rsatilgan. Deputatlar ulardan birini Rossiya Federatsiyasi hududida noqonuniy bo'lgan shaxs tomonidan jinoyat sodir etish deb hisoblashni taklif qilmoqda. Ushbu tuzatishlar qabul qilingandan so'ng, sud noqonuniy migrantga to'liq jazo tayinlashi mumkin bo'ladi, garchi yengillashtiruvchi holatlar mavjud bo'lsa-da. Sud hatto birinchi marta sodir etilgan yengil jinoyatlar uchun ham haqiqiy qamoq jazosini tayinlashi mumkin. Boshqa qonun loyihasi noqonuniy migratsiyani tashkil etishni, agar uyushgan guruh tomonidan yoki og'ir yoki o'ta og'ir jinoyatlar sodir etish maqsadida sodir etilgan bo'lsa, o'ta og'ir jinoyatlar toifasiga o'tkazadi. Deputatlar shuningdek hujjatlarni soxtalashtirish uchun jazoni kuchaytirmoqchi. Agar ular yordamida, masalan, Rossiyaga kirish yoki migratsiya propiskasi qoidalari buzilgan bo'lsa. Bundan tashqari, Roskomnadzorga migratsiya sohasidagi noqonuniy xizmatlar,
shuningdek uni tashkil etish usullari to'g'risidagi ma'lumotlarga ega saytlarni suddan tashqari blokirovka qilish vakolatini berish taklif etilgan. Ta'kidlanishicha 450 deputatdan 350 nafardan ortig'i, jumladan quyi palata spikeri Vyacheslav Volodin har bir qonun loyihasiga o'z imzosini qo'ygan. 1-oktyabr kuni Davlat Dumasi migratsiya siyosatiga oid yana ikkita qonun loyihasiga ovoz berdi. Birinchisi endi chet el fuqarolari soddalashtirilgan sxema bo'yicha vaqtinchalik yashash uchun ruxsatnomani faqat Rossiya fuqarosi bilan 3 yillik nikohdan keyin olishi mumkin bo'ladi. Avval 2 yil edi. Ikkinchi qonun loyihasi hozircha faqat birinchi o'qishda qabul qilingan bo'lib, u noqonuniy migratsiyani tashkil etish oqibatida olingan pul va mol-mulkni musodara qilishga imkon beradi. Amerikaning Incogni kompaniyasi tahlilchilari ijtimoiy tarmoqlarning maxfiylik reytingi 2024 jadvalini tuzdi. Reytingda global ijtimoiy tarmoqlardan qaysilari foydalanuvchilar haqida ko'proq ma'lumot yig'ishi va saqlashi ma'lum qilingan. Baholash 5ta toifadagi 14ta mezon bo'yicha o'tkazildi. Bu mezonlar orasida qoidabuzarliklar, ma'lumotlarni yig'ish va saqlash, shaffoflik hamda maxfiylikni boshqarish qulayligi kabilar mavjud. Demak, foydalanuvchilar haqida eng ko'p ma'lumot to'playdigan ijtimoiy tarmoqlar beshligi quyidagilar: Facebook. Maxfiylik darajasiga 20 balldan 18.9 ball berilgan. Ballar qancha past bo'lsa, shuncha yaxshi. Facebook Messenger 16.5 ball, LinkedIn 16.3 ball, Instagram 15.8 ball, X 15.2 ball. Foydalanuvchilar haqida eng kam ma'lumotni Reddit, Snapchat, Pinterest va Discord platformalari to'playdi. Mutaxassislar Telegram va Discord ma'lumotlarni boshqarishning eng shaffof va qulay usullarini taklif etishini aniqladi. Bunda Telegram foydalanuvchi akkaunti o'chirilgandan so'ng ma'lumotlarni juda tez o'chirib yuborish bilan boshqalardan ajralib turadi. LinkedIn va X eng qattiq maxfiylik sozlamalariga ega, biroq ikkala platforma ham maxfiylik uchun katta xavf tug'dirmoqda. Eng xavfli ijtimoiy tarmoqlarning yakuniy reytingi quyidagicha: 1-o'rinda Facebook, 2 va 3-o'rinda mos ravishda Facebook Messenger va LinkedIn, YouTube reytingda 9-o'rinni egalladi. Telegram 6-chi, WhatsApp 8-o'rinda. Reddit, Snapchat va Pinterest eng xavfsiz deb tan olindi, deyiladi xabarda. Telegram asoschisi Pavel Durovning ma'lum qilishicha, 2018-yildan buyon to'g'ri shakllantirilgan yuridik so'rovga ko'ra, huquqni muhofaza qiluvchi idoralarga foydalanuvchilarning IP manzillari va telefon raqamlari oshkor qilib kelinmoqda. Foydalanuvchilar ularning akkaunt haqida davlat organlaridan so'rov bo'lgani yoki yo'qligini kuchukcha Transparency boti orqali tekshirishi mumkin. Bizga tegishli aloqa liniyalari orqali to'g'ri shakllangan yuridik so'rov kelib tushganda, biz uni tekshirib, xavfli jinoyatchilarning IP manzillarini, telefon raqamlarini oshkor qilamiz. Bu jarayon o'tgan haftadan ancha oldin amalga oshirilgan, deb yozgan Durov o'zining kanalida. Ma'lum qilinishicha, Messenger'dagi bot foydalanuvchining ma'lumotlari uchun qayta ishlangan hukumat so'rovlar sonini ko'rsatadi. Masalan, Braziliyada biz 2024-yilning 1-choragida 75ta, 2-chorakda 63ta va 3-chorakda 65ta yuridik so'rovlar bo'yicha ma'lumotlarni oshkor qildik. Eng yirik bozorimiz bo'lgan Hindistonda biz 1-chorakda 2460 bitta, 2-chorakda 2150 bitta va 3-chorakda 2380ta yuridik so'rovni qondirdik, dedi Pavel. Shuningdek, Yevropada ham 3-chorakda qabul qilingan qonuniy so'rovlar soni ko'payishi kuzatilgan. Shuningdek, Durov chalkashlikni kamaytirish uchun Messenger o'tgan haftada turli mamlakatlarda maxfiylik siyosatini soddalashtirgani va birlashtirganini ma'lum qildi. Ammo bizning asosiy tamoyillarimiz o'zgarmadi. Biz har doim ular erkinlik va shaxsiy hayot haqidagi qadriyatlarimizga zid bo'lmasa, tegishli mahalliy qonunlarga rioya qilishga intilamiz. Telegram faollar va oddiy odamlarni korrupsiyalashgan hukumatlar va korporatsiyalardan himoya qilish uchun yaratilgan. Biz jinoyatchilar platformamizni suiiste'mol qilishlarga yoki adolatli sudlovdan qochishlarga yo'l qo'ymaymiz, deyiladi Durovning 2-oktyabr kuni e'lon qilgan postida. Bugunchalik xabarlarimiz shu. Sog' bo'ling.